Alaykum, aziz obunachilarim, mana navbatda Arshan qo'zi ena qo'ylari yoniga yetib keldik. Mana qo'ylar. Bir ikki, 300 tamikin qo'y bor. Sog'lig'i ham bor, qo'chqori ham bor. Qaysi biridan kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Yakkami, bittami, ikkitami, 10 tami, 20 ta oladigan akalarimiz bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Ajratib birma-bir ko'rsatishadi. Ma'qul kelganini olaverasizlar. Qo'zilar вообще dahshat. Qo'yim bormisa bor degandek qo'zilar ekan. Olachasini qarang, olachasini. Layk bosib obuna qilib qo'yamiz. Mana shunaqa qo'y yoqtirayotgan akalarimizga jo'natib qo'yamiz, akalar.